Allah Taala'ya hamd olsun, onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e durudu, salavatlar bulsun. Allah Taala'nın fazlı merhameti, lütfu ilahisiyle hani şunday bir cennet mekan Allah nazarı düşkən ulug bir diyorda istiqamat qılıb durubmuz elhamdülillah. Albatta yurtumuzda köpkünə sahalar singari mana şu dini sahaga ham bir neçə özgərişlər amalga aşırılıyaptı. Xosatan mana şu Buxoro viloyati Qorobozor tumanida yangitdan barpo etilingan ushbu jome masjidi ham bunga yorqin misol bo'ladi. Albatta bu jome masjidining qurilishligi Qorobozor ahliga, xalqimizga ulug' bir tuhfa, ulug' bir ne'mat sifatida Allohning bir fazli marhamati hisoblanadi. Ushbu masjid albatta zamon talabiga mos qilib, namozxonlar uchun, xalqimiz uchun bir chiroyli sharoitlar barpo etilib, 400-450 kishiga masjid mo'ljallangan masjid ichi, qolaversa masjidning ikki yon tomon ayvoni va old tomon qismiga ham 300-350 ga yaqin, jami 700-750 ga yaqin va shu jumladan masjid hovlisiga ham anchagina bir keng joyimiz mavjud. Bemalol 1000 kishi, 2000 kishiga yaqin hayit namozlarida shuncha insonni sig'dirib ibodat qilishlik imkoni yaratilgan va shu bilan birgalikda masjidimiz tahorat xonasi ham bemalol bir vaqtni o'zida 20-30 ga yaqin namozxonlarni pokiza bo'lib tahorat qilib olishlari uchun zamonaviy sovuq bilan ta'minlanib, u yer ham chiroyli bir sharoitda namozxonlarimiz uchun barpo etilgan. Masjidning umumiy maydoni qariyb 3 gektarni tashkil etadi. Masjid barpo etganga Alloh taolaning ulug' ajr mukofoti berilishligi payg'ambar sollallohuning bir necha hadislarida ham zikr qilib o'tilgan. Albatta bu ulug' baxt, ulug' saodat. Alloh taolo mana shu masjidni qurilishiga xizmat qilganlarni, beminnat, beqiyos o'zlarini hissalarini qo'shganlarni, tadbirkorlarimiz, homiylarimiz, xalqimizni Alloh taolo o'z panohida asrasin. Mana shunga bosh-qosh bo'lib turgan viloyatimiz, tumanimiz rahbarlarini, muhtaram yurtboshimizni ham mana shu olib borayotgan xayrli ishlarda o'zi madadkor bo'lsin. Alloh taolo mana shu masjidni uzoq yillar xalqimiz uchun, elimiz, mu'min musulmonlar uchun xizmat qilishligini, fayzi barakotli maskanlardan, ilmi ma'rifat ziyo tarqatadigan xalqimiz uchun bir ma'naviyat maskani bo'ladigan ulug' bir baytlardan bo'lishligini Alloh o'zi nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alhamdulillah. Bugun yurtimizda eng xursandchilik kunlardan, aynan Qorovul bozor shahrida eng tarixiy kun desam mubolag'a bo'lmaydi azizlar. Nima uchun? Chunki bugun Allohning uyi, masjid ochilyapti. Masjid barpo qilganiga payg'ambar alayhisolatu vasallamning bashoratini ustozimiz Abdug'ofir domlamiz aytib o'tdilar. Ya'ni jannatda qasr vojib bo'lishligi. Mana shu masjidga bitta g'isht bo'lsin. Yoyinki nimaiki azgina xizmat qilgan bo'lsak ham, inshaalloh jannatda bizga qasr barpo qilindi. Mana shu e'tiqod bilan turishligimiz kerak bo'ladi. Bu rasulimizning so'zlari. Alhamdulillah bugun yurtimizni barcha go'shalari qatori, demak bu go'shada ham chiroyli masjid barpo bo'ldi. Bugungi bu masjidimiz O'zbekistonimiz jonajon yurtimizdagi shu kungacha 2065 ta masjid faoliyat ko'rsatayotganda mu'min musulmonlarimizga. Bu masjidimiz demak O'zbekiston musulmonlari idorasining 2066 masjidi siz azizlarga muborak bo'lsin. Va bu masjid qiyomat kunigacha mu'min musulmonlarimizga ma'rifatni, muqaddas dinimizni, ta'limotini yetkazib beradigan, yoshlarimizni ta'lim tarbiyasida chiroyli bir va'zi irshod bo'ladigan muqaddas dargoh ro'zi qiyomatgacha barqaror bo'lishligini Allohdan so'rab qolamiz azizlar.